Yılık 2010 dedi size. O barçak assalamu aleyküm. Ortalar sizler bilen ki mine dilşotbek. Dostlar haftanın cuma günü yani 26. fevral Andijon moshini bozordamiz. Yani 5 so'ragan obunachilar bor edi. 5 dan addeni bir partiya chiqaring deganlarga. Yil 2013 yil. Balon holatlari ko'rdinglar. Diskalari yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa tog'a? Zapachoyda kraska bor. Qolgan radmi? Gazi bor. Gazi bor mana moshinamiz. 233 000 km yurgan. Hop. Oyna kutaştığımız elektrikli Lenon'un bugün koruklar bor, kurup tutulur. Çığır halatı, yakışı. Ay, hoşlanmazdan orkana kursunu bitti kursat ama oldu korunuşu. Oyna kutaştığımız kurup tutulur elektrikli halatı. Gördüler barbar kurup tutulur halatı ideal. Bitti zapaçak da kraska bordi işte. Hop. Akkumulatörü gördüler, motor holatı, gazımız bor, rullar gidirelik, körüp durgenelik, boşnamız 5 kondisioner. Tog'a bu narx qancha bunu? Narx qancha? 4700 kami bor. Ha, 4200. Variant bartilgan kelishoramiz, naqqa sotamiz. 3800, 3900lar puli bor inson. Telefon qilaversinmi tog'a? Telefon nomeringiz? Ayt nomeringiz. 94lik. 292. 24-64 bazarınızı versin. Ortalar kumuşunda kanka 5 avtomobili olaman dedi göller. Demolat bir son kılıp bağlan sele böyledi. Nabattaki 5 kurilerçi ortalar. Yeli 2013 yıl. Puntlar yan var müzika puntlar. Kraskalar kana kaki. Ortalar tuttu yangi balon koyulgen. Kalpeller tak koyuştu. Benim hoşnamız orta korunuşu. Gazı bu. Propan gaz. Yakşı. Mana mashinamiz holatini ko'rdinglar. Kraskalari qanaqa aka? Bitta eshik ustiga sepilgan xolos. Bo'ldi. Chig'ir holatini ko'rdinglar. Lenonim ko'rik bo'lgan. Ona ko'tarsamiz elektrichki. Mana mashinamizni salon holati. Mashina shunki bo'lganmi aka? Xo'p, yaxshi. Ona ko'tarsamiz ko'rdinglar elektrichki ashibkalar yaxshi. 237 000 km yurgan. Mana bu holatlari. Mekanik korobka ko'rib turganingizdek mexanika punktlar bor. Olaman deyilgan obunachilar bo'lsa. Hadovor rasxod yo'q. Menga odam bechiqib minadi. Akkumulyator yangi, motor holati, rullar gidrolika ko'rib tursizlar. Gazimiz bor. Ha, propan o'rtoqlar. Uzr, adashib ketdim. Aka, bu narx qancha? 4200 kami bor. Variant batirgan kelisha olamizmi? Narxga sotamiz. 3700 3800 atrofida naq puli bor inson telefon qilaversinmi? Telefon nomeringiz 99lik 391 9000. O'rtoqlar 2013 best nomer degan obunachilar bo'lsa, Demol akamizga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. Yil 2009, navbatdagi best avtomobili ko'rib turibsizlar. Balon holatlari yaxshi, to'rtta yaxshi balon qo'yilgan. Gazi bor aka. Gazi bor. Mana mashinamiz holat bir qator ko'rsataman. Holatini ko'rib tursizlar, yaxshi. Kraskalari qanaqa aka? Orqa eshikda krilloda bor. Yaxshi. Xo'p. Salon holati ko'rdinglar. Chig'ir holatlari yaxshi. Lenonim bo'lmagan, kovrig yo'q. Oyna ko'tarsamiz elektrichki. Tak, mashinamiz oldi ko'rinishini bir qator ko'rsatib ketdik. Xo'p. 383 000 km yurgan, mana holatlari ko'rib tursizlar. Ko'rik bor. Akkumulyatori ko'rdinglar, motor holati, rullar gidrolik, 5 kondisioner. Tak. Aka, motorlarda rasxod qanaqa? Rasxod yo'q, bechiqib minadi. Bu narx qanchaga? 37 kami bor. Variant batilgan kelishoramizmi? Naqqa sotamiz. 3400, 3300 pulli bor inson telefon qilaversinmi? Telefon nomeringiz 33lik 10.07 nechchi? Ha, 007 79 77. O'rtoqlar, kimga shunaqangi best avtomobili kerak bo'lsa, Bemal akamizga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. O'rtoqlar, navbatdagi best ko'rilachi yili yangirog'idan, yili 2016 89 kondisioneri boridan. Saka diskalari ko'rdinglar, balon holatlari yaxshi. Mana mashinamiz bir qator ko'rsataman. Gazi bormi aka? Bor,
Gazı var. Bir kata kursat kesin mailim eki açı varın. Hop, oğlan ortalığı gazı var. Zapaskalar joyda. Köptün zapaskalar halı düşünmeyen şekil eki. Zapaskalar yaxşı halatı durdu. Kraskas kanak eki. Kraska bitti kriloda pitno var. Bitti kriloda pitno sası var. Hop yaxşı. Linonun bugün ortalar gördüğüyle körük var. Çıkıl halatı yaxşı. Zavatski çi hollarda. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi, rol holatlari 134 000 km yurgan, maytaba holatlari, gazimiz ko'rsatdim. Lenonim ko'rik, ona ko'tarsamiz elektrikski. Hop. Akkumulyatori ko'rdinglar, yaxshi motor holati. Gazimiz bor, rullar gidrolika, konditsionerimiz bor, mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Aka, bu narx qancha? 5200 baht. 5200 baht yapsın. Kamı var? Kamı var. Variant partilgen geliş oramız mı ki? Geliş oramız 2-1 ay bu sayı. Tur yarım min ila atrafı da pülü var insan telefon kılırsın mı? Nak pülü var? Bu oldu. Tur yarım nak pülü var insan telefon kılırsa 1-270 kılırsa geliş oramızda telefon ulaşıp. Telefon numarası? 90'lık. 253. 88. 87. 87. Kaçılık? Tirikchilik. Tirikchilik bo'ldi. O'rtoqlar kim shunaqangi best olaman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemal akamizga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar yil 2009-yil navbatdagi bestimizni ko'ringlarchi. Sakka diskalari ko'rib turibsizlar, balon holatlari yaxshi. Buni kraskalari qanaqa aka? Nechta kaputlar bormi yo? Yo'q, o'zi ekan bu. Orqasini ochib yuborasiz aka buni. Xo'p, kaput kriloda, kaput kriloda kraska bor dedingizmi? Hop kalonkalar bor. Yo'q, avtoulov. Mustangus hamkorimiz. Bitta kompaniyada ishlaymiz. Mana mashinamizning ko'rinishi. Uni ko'tarishlamiz elektrichka ko'rdinglar. Chiqib holatda linonim yo'q, ko'rik bo'lgan, ko'rib turganingizlardek. Hop, mana mashinamizning oldi ko'rinishi. Uni ko'tarishlamiz ko'rib turibsizlar. Ideal holatda 225 000 km yurgan, motor holatlari yaxshi. Hop. Akkumulyatori ko'rdinglar, motor holati, gazimiz bor, rullar gidrolika. Motorlar transport qanaqa ekan? Motorlar zo'r ekan. Transport yo'q, bechqa minadi. Yaxshi. Bunisiga qancha narx aytamiz aka? 3800 kami bor. Variant bartelga? Yo'q, naqqa. 3400, 3300 puli bor. Telefon qilarsizmi? Telefon nomeringiz? 90'lık. Boyak numarı gözü var. 90'lık. 253. 88. 87. Mana ortalar kim 2009, yani 2016 best avtomobil var. Hala geldiler yıl yangısı. Hala geldiler 2009 satı alışıyla. Benim alakamızda müracaat kılıp, kelisiyle buladı. Nabattaki bestimizi kuruyorlar ki, yıl yangı oldu. Yıl 2015 yıl. Balon halatları kurdular. Tuttu yangi balon koyulgen. Mana maşınamızın halatları. Gazı var mı ki? Maşına benzinde. Böldü. Halatı yakışı. Kraskalar kanaka. Taze radnoy. Tam kısmında şoklarımız kurup durmuşlar. Hop. Oyunu kutakçılarımız elektrikçisi linonun bugün. Koruk var. Çıkıl halatı yakışı. Bunu yürgü alın. Anca mı? Hıdiyem gitme yaptı hala. 48 mi? Hop. Kurup durmuşlar oranın otuzlaştılardı. Rol halatı. Mektem halatları yakışı. Ana mashinamiz ko'rinishi salonda hadi keladimi? Akkumulyatorlari yangi ko'rib turibsizlar, motor holati, rullar gidrolika. Yaxshi. Buni narx qanchaga? 5200 kami bor. Variant bartelga ham kelisha olamizmi? Naqqa sotamiz. 3.5 lar atrofida, 4.5 lar atrofida puli bor inson. Adashib ketdim. Telefon qilsa kelisha olamiz. Unutyapsizmi aka? Uni stili necha? 15. Bu ham yil 15. Kraskasi qanaqa aka buni? Bu ham toza. Maoshni qaymoq rang. Best ko'rib turibsizlar. Balon holatlari yaxshi. Bu ham benzin aka. Bu ham benzin 2015-yil. Radnoy kraska. Xo'p, holatini ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi. Salon holatlari ko'rdinglar, linonim bo'lgan ko'riklar bor, ko'rib turibsizlar mana o'rtoqlar. Ona ko'tarsamiz elektrichkaga chiqa holat zavodchi ko'r.
Tak, mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Spark rollar qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Mana mashinamiz material holatlari yaxshi. Aka, yurgani qancha? 33 ming. Bu ham yangi ekanda, aka. Xo'p, akkumulyatorni ko'rdinglar, material holati, rullar, grillik konditsionerimiz bor, mana o'rtoqlar ko'rib turibsizlar. Xo'p, aka, buningizga narx qancha? 5200. Buni 4.5 dan narx pulni yuboringsa, telefon qilsa kelisha olamizmi? Kelisha olamiz. Bo'l, telefon nomeringizni bersiz. 90-chilik. 427-12. 11. Mana o'rtoqlar, kimga shunaqangi 2015, ya'ni yili yangiroqdan best minaman deydigan obunachilar bo'lsa, qaymoq rang, ya'ni oqidan minaman deydiganlar, bemalol telefon qilib bog'lansalar bo'ladi. Navbatdagi bestimiz yil 2015-yil. 211 ming kilometr yurgan, ko'rib turibsizlar, mashinamiz holatini. Gazi bormi aka? Mashinamiz gazi bor. Xo'p, mashinani bir ko'rsatib ketaylik gazini. Tak. Xo'p, mana o'rtoqlar, mashinamiz gazi bor, zapaskalari joyida, ko'rib turibsizlar. Xo'p, yaxshi. Endi mashinamizni bir qator ko'rsatib ketay bu yoqdan ham. Kraskalari qanaqa aka? Kirillo kapotda yangi kraska bor. Balon holatlar, kalpellar ko'rib turibsizlar, yaxshi. Oyna ko'tarsamiz elektronik qog'ozlarni olish o'rgimayapti. Hali linolum bo'lgan. To'g'ri holatda zavodskoy. Ko'rib turibsizlar. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Oyna ko'tarsamiz elektrichskiy rul holati, matem holatlari yaxshi. Bar-bor ko'rib turganingizlardek. 89 da. Lexus konditsioner. Akkumulyatori ko'rdinglar, yaxshi holatda, motor holati, rullar, grillik konditsionerlar bor. Mana ko'rib turganingizlardek. Yaxshi. Aka, bu narx qancha aka? 4.5 kami bor. 4.5 ming kami bor. Variant batterga ham kelisha olamizmi? Variant. Narxga sotamiz. To'rlar atrofida puli bor inson telefon qilsa bo'laradimi aka? Telefon nomeringiz? 93-lik 429 8010. O'rtoqlar, 2015 best olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. Navbatdagi bestimiz ko'ringlarchi, yil 2000, yili nechchi dedingiz? 2009, 89 Lux konditsioneri bor. Kraskasi toza, petno ham yo'q, yaxshi. Gazi bor aka. Xo'p, ash ochaylikcha aka, o'tib o'ring. Tak, 65 tali gazimiz bor. Zapaska yo'q, kelishib qolsak zapaska qo'yib beramizmi aka? Qo'yib beramiz, kelishib qolsak. Xo'p, mana mashinamiz bir holatini ko'rdinglar. Balon holatlari yaxshi, kalpelar taqib qo'yishibdi, chiroyli qilib. Tak, oyna ko'tarishlarimiz elektronik, chiqur holat ideal, linolum bo'lgan, ko'rib turganingizlardek. Yaxshi. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Yurgani qancha aka? 235 ming kilometr. Metafonlar ko'rdinglar, bari bor. Amortizatorlar, Nexia amortizator. Amortizatorlar Nexia'niki qo'yilgan. Rasxot yo'q, bechiqqa minadi mingga odam aka. Motordan. Bo'ldi. Akkumulyator, motor holati, rullar, grillik, konditsionerlar bor, ko'rib turganingizlardek. Dehqonchilik aka. Dehqonchilik. Buni narx qancha aka? 4000 hozir. 4000 kami bor. Variant baltelga narxga sotamiz. 3.5lar narx sanayman degan insonlar. 3.5ga bermadik. 3.5ni bermadik. Telefon qo'shsak kelisha olamiz, lekin o'zingizni qo'shsak. Bo'l, telefon nomeringiz 99. 99lik 928 5079. Dehqonchilik. O'rtoqlar, dehqondan best olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. Hali X MX variantidanmi? MX Prastoy. MX Prastoy. Yil 2009-yil, Matisdan ko'ringlarchi. Mana mashinamiz holati, balon holatlari yaxshi, to'rtta yangi balon kalpelar qo'yib qo'yishdi, gazi bor. Gazlari bor. Arqasini ochib o'ring aka. Ha, muzlab, o'z hamma mashina arqasi muzlab qolibdi o'zi. Kecha sovuq bo'ldi. Ha, yaxshi. Kraskalar qanaqa aka? Kraskasi aka, mana shu bosh tarafida, ikkita eshigida bor aka. Ikkita eshigida, ichiga o'tmagan, beti o'zi bo'lgan. Mana ichlari ham aka. Bo'ldi, ichlarini ko'rsatdik. Xo'p, oyna ko'tarsam rushtoy, prostok, linolum bo'lgan, ko'vriklar bor, ko'vrik yo'q. Chiqur holatni ko'rib turibsizlar, ideal. Mana mashinamiz gazi bor, orqadan ko'rsatamiz. Sidinalar ham uvunmagan aka. Savatsga turibdi, konditsioner. Tak, 293 ming kilometr yurgan, maktab holatlari yaxshi, linolum bo'lgan, ko'p turgan gazimiz bor.
2009. 2009. Yurgani qancha aka? Yurgani? Yurgani aka 293 ming. 293 ming. Akkumulyatori, motor holati, ko'rib turibsizlar holatini. Motorlarda rasxod yo'q. Bechkim minadi, mingga odam ham maza qildi. Qola olsam mashina ko'rish. Bo'ldi. Aka narx qancha? Narxini aka o'zimga yaqinlashtirib aytaveraman. Aytavering. 3200 dan o'tib beraman. 3200 ga o'tib berasiz. Variant bartelga? Yo'q. Naqqa sotamiz. Naqqa sotamiz aka. 2800, 2900 atrofida puli bor. Telefon qilsa bo'laradimi? Ha, qilsinchi aka. Bo'ldi, telefon nomeringiz. Menga kredit ham qilib bera olasiz. Bo'ldi, unaqasi ham bo'laradi. Telefon nomeringiz? 93lik. 419. 1188. O'rtoqlar 2009 Matiz olaman dedigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. Navbatdagi bestimiz ko'rib turibsizlar, yil 2010-yil. Mana mashinamiz holatini ko'rdinglar. Holati yaxshi. Bir qator ko'rsatib ketay. Balon holatlari to'rt yaxshi balonimiz bor. Salon holati linolum bo'lgan ko'riklar bor, chivil holati, gazimiz bor, ko'rib turganingizdek. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi, uni ko'tarishlamiz elektrichiski. 239 ming kilometr yurgan, metal holati bar. Bor, ko'rib turganingizdek, linolum ko'rik joyida. Tak. Akkumulyatori, motor holati, rullar gidrolika, konditsionerlar bor. Ko'rib turganingizdek. Aka narx qancha buni? 3800. 3800 kami bor. Variant batilga ham kelisha olamizmi? Kelishamiz. Aka 0 dan ham variantga bera olasizmi? Yo'q, 0 dan. Biror 1000, 1.5 ming puli borga kelisha olamiz. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 491. 27. 27. Bo'l, o'rtoqlar kimga 2010-yil best olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. Navbatdagi bestimizni ko'ringlarchi o'rtoqlar. Yil 2011 89 Lux konditsioneridan minaman deydigan gazimiz bor aka. Gazlari bor 65 talik. Xo'p, mashinamiz holatini mana ko'rdinglar. Tak, 65 tane gazımız var. Zapaskalar joyida, ko'rib turibsizlar zapaskalar. Aka, kraskalar qanaqa? Petnolari bor, radnoy kraska. Tak, uni ko'tarishlamiz elektrichiski, chol holatda zavodskoy linonum bo'lgan, ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana mashinamiz oldi ko'rinishi, uni ko'tarishlamiz elektrichiski, linonum, rul holatda, magnetofonlar bor, ko'rib turibsizlar. Mejigar puntlar ham bor ekan o'rtoqlar, ko'rdinglar. Aka yurgani qancha? 346 ming yurgan. Motor qilingan, rasxod yo'q, akkumulyatorlar yaxshi. Ko'rib turibsizlar, rullar gidrolika. Yaxshi. Xo'p, aka buning narxi qancha? 4300 kami bor. Variant batilga kelisha olamiz narxdan. 3800-3900 atrofida puli bor. Telefon qilsa bo'lasan. Telefon nomeringiz? 99. 99lik. 533. 3366. Bunisini qo'yib yuboraymi? 89 aka bu. 89 2009-yil. Buni kraskalari qanaqa aka? Kirill 13da u tomonda. Bitta ko'rsatib ketay. Mana o'rtoqlar, mana shu yerda ozgina kraskamiz bor ekan. Qolgan radnoy. 290 ming kilometr yurgan. Hop, gazimizni ham ko'rsatib ketaylik. Hadda o'ylab qilingan, rasxodi yo'q, pechqa minadi olgan odam deshti. Zapaskalar yo'q, holatini ko'rdinglar. Yaxshi. Hop, salon holati o'rtoqlar. Chiqo holati yaxshi, linolum bo'lgan, ko'riklar bor, ko'rib turganingizdek. Tak. Aka shu qo'yishni o'rasiz. Prevegimiz ko'rdinglar 289 ming maytam holatlari ko'rib turibsizlar, uni ko'tarishdamiz elektrichiski. Yaxshi. Akkumulyatori ko'rdinglar, motor holati, konditsionerlar bor, rullar gidrolika, gazimiz ko'rsatdim. Yaxshi. Aka, buni ustiga narx qancha? 4000 dan ozgina o'tib beraman. 4000 dan ozgina o'tib beraman. 3.5 atrofida puli bor.
Telefon kısa geliş aramız mı? Deparalı. Başını özünü almışızı. Belki bir şey tabii ki de. Bu telefon numarası. Telefon numarası. 99'lik 533 3366. Ortalar 2009 dediniz mi? 2009 2011. Xohlovchilar bunisini, xohlovchilar bunisini oluvchilar bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi. Yana bor mashinalar, Seropa, Matislar ham bor. Bo'ldi. Bunisini yili ham 10. Bu ham 2009. Bu ham 2009. Bunisi da. Aha. Mana Kirillovdi. Kirillovdi ozdi. Yurgani qancha aka buni? 176. Bunisiniki? Buniki 174. Bularning narxi qanchadan? Ularki ham aytdi 4dan ozmi? 4dan ozdi kami bor. Telefon qilsa 4 ta 5 bor. Kelish bo'lsa gaplashib o'ramiz. Bo'l, o'rtoqlar ko'rdinglar. Shakamizga murojaat qilsanglar, yana baramiz 4 ta 5 lari bor. Xohlagandan tanlab olsanglar bo'ladi. Navbatdagi 5 ni ko'ringlarchi. Yil 2011. Kalpilari bor, balon holatlari yaxshi, to'rt yaxshi balon qo'yilgan. Mana mashinamiz orqa ko'rinish holat. Gazi bor aka. Hop. Salon holati, uni ko'tarishlamiz elektrichskiy, Lenonim bo'lgan, ko'riklar bor. Mana mashinamiz holati. Gazimiz shu yerda ko'rsatib qo'yilgan o'rtoqlar. Gazimiz bor. Yaxshi. Так, mana mashinamiz oldi ko'rinishi. 44 ming, 447 ming kilometr yurgan, maytavon holatlari ko'rib turibsizlar. Lenonim bo'lgan ko'riklar ko'p turganingizdek. Xo'p. Так, motor akkumulyatori, motor holati ko'rdinglar. Dollar gidrolika ko'rib turibsizlar. Motorlarda rasxod qanaqa? Rasxod yo'q, bechiqim menadi. Buni kraskalari qanaqa? Kirillo kaputta bor. Narx qanchaga? 8800. 3800 kami bor. Variant batilgan kelish o'ramizmi? Kredit chiqarib beraveramiz. Yaxshi. 3300 3800 atrofida puli bor esa telefon qilasizmi aka? Yo'q. Qanchasi bor telefon qilsa? 36 ga beraveramiz. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 257 58 58 58 nechilik? 93lik. O'rtoqlar kimga shunaqangi 5 avtomobil kerak bo'lsa demak, akamizga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. O'rtoqlar, navbatdagi 5 ko'ringlarchi, yil 2008-yil. Mana mashinamiz holati, balon holatlari, kalpelar taqilgan, ko'rib turganingizdek. Bitta Kirillovda kraska bordi ishda, qolgan radnoy. 230 ming kilometr yurgan. Arqasini ochib o'rinchi aka, gazi bormi? Так, gazi bor, ko'rib turganingizdek, zapaskalar yo'q. Yaxshi. Xo'p, yopildi. Tom qismimizda shoqlarimiz ko'rib turganingizdek yaxshi. Salon holati, uni ko'tarishdamiz elektrichka, Lenonim yo'q, ko'rik bor. Shu holatni ko'rib turibsizlar o'rtoqlar. Kamashdan bitta ko'rsatib ketdi. 231 ming kilometr yurgan. Mana mashinamiz holati. Oldini ochiqmi aka? Oldini ochaman. Так. Akkumulyatori yaxshi holatda, motor holati, rollar gidrolika ko'rib turganingizdek. Xo'p, bu narx qancha ekan? Aka, bu narx qancha? 3400 ozgina ekan. 3400 variant bartelga narxga sotamiz. Uchil atrofida puli bor, telefon qilasizmi aka? Yo'q. 3100 puli bor. Telefon qilsa kelishaveramiz, ha? Telefon nomeringiz? 93lik 060 2770 bozoringiz bersin. O'rtoqlar, kimga 2008 best olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lasanglar bo'ladi.